أهلا أهلا يا رمضان، أهلا أهلا يا رمضان، أهلا أهلا يا رمضان، شهر خير والغفران. Просыпаемся к сухуру. Соблюдаем. O'zbeklik aka ukalar, kirib kelayotgan Ramazon oylari hammamizga muborak bo'lsin. Ushbu oyda biz Toshloq mahallasida yangi bir novvoyxonani ishga tushirdik. Xudo xohlasa, bu yerda har xil turdagi nonlarimiz mavjud: yog'li nonlar, patir nonlar, go'shtli nonlar, uy nonlari, parhezli nonlar, xudo xohlasa, chiqarmoqchimiz. Hozircha biz mana bu nonlar yog'li nonlar bo'lib, bu nonlarda asosan oshxona, magazin, bozorlarda sotilmoqda bu nonlarimiz. Agar mabodo kimga qanday non kerak bo'lsa, xudo xohlasa, yetkazib berish xizmatlari bilan ishlaymiz. Novvoyxonamiz yangi ishga tushdi. Marhamat, ko'rishlaring mumkin. Zamonbop novvoyxonalardan birini ishga tushirdik. Xudo xohlasa, kimda biror заказ bo'lib qolsa, inshaalloh hammasini tayyorlab beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, kerak.